Hurmatli tadbirkorlar va fuqarolar diqqatiga, biz sizga o'z ishiga javob bera oladigan payvandlash xizmatlarini taklif qilamiz. Xizmatlarimizga kottejlar orasini ustunsiz yopish, har qanday katta hajmdagi tomlarni ustunsiz yopish, mini stadion tomlarini yopish, katta hajmdagi binolar tomlarini yopish, to'yxonalar tomini ustunsiz yopish xizmati, xolodilniklar tomini yopish, zamonaviy molxona tomini yopish, zamonaviy tovuqxona tomini yopish xizmatlari. Eslatib o'tamiz, xizmat sifati kafolatlanadi. To'lovlar siz istagan usulda amalga oshiriladi. Agar bu xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi raqamlarga hoziroq murojaat qiling. Diqqat, shoshilinch xabar. Samarqand viloyati Urgut tumaniga dahshatli sel kelgani aytilmoqda. Uyni ichidan chiqayotgan suvni ko'rib, sel qanchalik dahshatli bo'lganligini bilish qiyin emas. Boshqa bir yuborilgan videolarda esa mashinalarni ham suv oqizib ketayotganini ko'rsangiz bo'ladi. Barcha hamyurtlarimizni Alloh o'z panohida asrasin. Haydasa bu ona bir yarım, bu ona bir yarım geçer.